O'zbekiston Respublikasi davlat mustaqilligining 35 yilligi munosabati bilan mamlakatimiz bo'ylab "Yagona vatan, yagona xalq bo'lib, yangi hayot va kelajak yaratamiz" shiori ostida Mustaqillik to'yi festivali doirasida keng ko'lamli madaniy ma'rifiy tadbirlar tashkil etilmoqda. Ana shunday tadbir Qumqo'rg'on tumanidagi nogironligi bo'lgan bolalar uchun mo'ljallangan G'amxo'rlik markazida ham o'tkazildi. Hozirgi lavhamiz shu haqida. Inson qadrini ulug'lash, mehr oqibat va g'amxo'rlik muhitini mustahkamlashga qaratilgan tadbir avvalida mehmonlar maskanda yaratilgan sharoitlar, tarbiyalanayotgan bolalarga ko'rsatilayotgan e'tibor va g'amxo'rliklar bilan tanishishdi. Tadbirda yurtimizning taniqli ijodkorlari, yozuvchi va shoirlar, san'at namoyandalari ham ishtirok etdi. Biz bu yerdagi sharoitlarni ko'rib, gapni ochig'i, qoyil qolmaslik mumkin emasda. Men tarixchi bo'lganligim uchun solishtiramanda juda ko'p narsalarni. Bugun dunyoda juda ko'p million million bolalar och qolyapti, suvsizlikda o'tiribdi, uyi yo'q qanchadan qancha bolalar yotibdi. Lekin biz bu yerga kelib turib, mana shu jismoniy jihatdan imkoniyatlari cheklangan bolalarni davlat o'zini qaramog'iga olib, bularni peshonasini silab, xuddi ota onasini uyida ko'rgan hurmatda, ehtiromda mana shu yerda ko'rayotganligini ko'rib, mana shunday sharoitlarni yaratib berganligi uchun albatta biz mamlakat rahbaridan minnatdor bo'lishimiz kerak. Men xizmat safari bilan juda ko'p bo'laman Surxondaryo viloyatida. Har safar kelganimda katta katta loyihalarni, katta katta o'zgarishlarni ko'raman. Eng muhimi, odamlarni yuzida, ko'zidagi bu xotirjamlik. Bugungi kundagi ijtimoiy kayfiyat degan narsa bor. Odamlarda ertangi kunga bo'lgan ishonchni ko'rib turib, men juda ham xursand bo'lyapman. Mazkur tadbir davomida Muruvvat uyida yashayotgan bolajonlarga alohida e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatildi. Mehmonlar bolajonlar bilan samimiy suhbatlashib, o'z ijod namunalari va dilbar qo'shiqlari bilan ularga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladilar. Mana biza hozir san'at ahli Muqimiy nomidagi O'zbekiston davlat akademik musiqali teatrida bir necha mana ustozlarimiz bilan, shogirdlar bilan birgalikda hammamiz har yili mana shu Surxondaryo, Qashqadaryo qilib bayram oldi hammamiz yuramiz. Har bir uylarga kirib ko'ramiz, ularni haligi sharoitlarini ko'rib, yoshi ulug'larimizni ko'rib, ularni bayram bilan tabriklab, mana shu yerda Surxondaryoni men rahbarlariga ham katta rahmatlarimni aytmoqchiman. Hamisha kelishimiz bilan kutib olishadi va bundan boshim osmonga yetadi, bolam. Muruvvat uyiga keldik, bolam. Albatta, Muruvvat uyida bemor bolalarimizni ko'rib chiqdik. Albatta, yuragim chidamaydi, lekin ularga ham albatta mana shu yerda mehr berayotgan opajonlarga, onajonlarga, o'sha ularni davolovchi shifokorlariga, ularni qo'llab quvvatlayotgan mana shu yurt rahbarlariga, yurtboshimizga shaxsan rahmatlarimni aytmoqchiman. Men mana shu Surxondaryo ahlini kirib kelayotgan mustaqilligimizni 35 yilligi bilan chin yuragimdan muborakbod etaman. Iloyim, xonadoninglarda hamisha yaxshilik bo'lsin. Yaxshilik karvoni loyihasi doirasida Muruvvat uyida tarbiyalanayotgan bolalarga esdalik sovg'alari, kitoblar va o'yinchoqlar topshirildi. Bunday tadbirlar bolalarga mehr va e'tibor ko'rsatish, ularning quvonchiga sherik bo'lish hamda jamiyatda ezgulik muhitini yanada mustahkamlashga xizmat qilmoqda. Bu yerdagi o'tkazilayotgan loyiha shunchalik bir ko'tarinki ruhda bo'lyaptiki, sababi mehrga muhtoj bo'lgan yoshlarga respublikadan taniqli insonlarimiz, san'atkorlarimiz, adiblarimiz kelib, shunday bir chiroyli, iliq chiqishlar qilib beryapti. Bu yerda ishlayotgan xodimlar uchun ham kayfiyat bag'ishlayapti. Mana shu murg'oq qalblar uchun ham qaysidir ma'noda o'z ko'tarinkilik o'zlarida ko'ryapmiz. Buni ularning o'yinlarida, raqslarida ko'rishimiz mumkin. Mehmonlarimiz yoshlarimizga o'zlarining sovg'a salomlari bilan kelishgani ham bolalarni yanada ruhlantirdi. Yaxshilik karvoni loyihasi doirasidagi xayrli tashabbuslar viloyatning barcha hududlarida davom etmoqda.